this meeting, which is was called for by the initiative of the President of Uzbekistan, Mr. Shavkat Mirziyoyev, is very timely. Ushbu tadbir O'zbekiston Respublikasi prezidenti janob Shavkat Mirziyoyev tomonidan o'z vaqtida o'tkazilayotgan ulkan tashabbuslardan deb bilaman. Avvalo O'zbekiston Respublikasi prezidentiga ushbu tashabbus uchun katta minnatdorlik bildiramiz. Bu tadbir yuksak imkoniyatlar demakdir. Ummon sultonligi ham boshqa davlatlar qatori ushbu tashabbuslarni qo'llab-quvvatlaydi va ham kuzatuvchi ham ishtirokchi sifatida tadbirdan katta umid qilmoqda. Ko'pgina o'ziga xos hamkorlik masalalari hal etilishiga umid qilamiz. Hozir Markaziy va Janubiy Osiyoda umuman dunyoda ro'y berayotgan voqealardan hammamiz xabardormiz. Bu tadbir ana shu voqealarga birgalikda yechim topish, hal etish imkoniyatlarini beradi. Ummon sultonligi bu uchrashuvlarga juda katta qiziqish bildiradi. Biz ham ushbu tadbirlarda faol ishtirok etish va diqqat bilan kuzatib borishga harakat qilmoqdamiz. Shuningdek, o'ylashimcha, bu tadbirlar Ummon bilan O'zbekiston, Markaziy Osiyo davlatlari bilan iqtisodiy aloqalarni ham rivojlantirishga yo'l ochishda katta rol o'ynaydi. Ayniqsa Afg'onistonda kechayotgan jarayonlarga birgalikda yechim izlash imkoniyatlari bo'ladi. Sultonlik ham bu jarayonlarda faol ishtirok etadi. Bizning mamlakat vakillari ham ushbu uchrashuvlarda iqtisodiy yordam masalalarini hal etishga kirishadi. Ta'kidlash kerakki, bu tadbirlarda ayniqsa Afg'onistondagi jarayonlarni hal etish Afg'onistonning o'zi uchun foydali. Tadbir Markaziy va Janubiy Osiyo davlatlari o'rtasidagi siyosiy, iqtisodiy, umuman barcha sohalardagi hamkorlikning yuqori dinamikasini belgilaydi. Ummon sultonligi ham ushbu tashabbuslarni qo'llab-quvvatlaydi va hal etilishi lozim bo'lgan masalalarda faol ishtirok etadi. And we look forward to a very fruitful discussion. Thank you. Markaziy va Janubiy Osiyo davlatlarining Toshkentdagi yig'ilishi bir ayni muddao desak bo'ladi, nima deganda? Nafaqat iqtisodiy jihatdan region rivojlanishi mumkin. Balki bu regionda O'rta Osiyo va Janubiy Osiyoda tinchlik, hamkorlik, hamdo'stlik jarayoni yana kuchayishi mumkin deb o'ylayman. Shuning uchun Toshkent konferensiyasi katta umidlar bilan qaraymiz. Shuni aytish kerakki, O'zbekistonning rahbari Mirziyoyev janobiy oliylari davlat boshlig'i bo'lgandan keyin O'rta Osiyoda yangi, umuman yangi bir atmosfera vujudga keldi. O'rta Osiyo davlatlari iqtisodiy, ijtimoiy, turizm sohalarida hamkorlik qilishni boshladi. Endi misol keltirsak, ming problemalik bo'lgan Tojikiston, O'zbekiston problemalarini yechildi. Biroq mushkuli qolmadi. Va behuda aytmadilarki, Tojikiston prezidenti Emomali Rahmon janobiy oliylari oxirgi Mirziyoyev janobiy oliylarining tashrifida Dushanbeda aytdilarki, bu yangiliklarning ham arxitektori, ham tashabbuskori Mirziyoyev janobiy oliy. Menimcha Toshkentdagi bugun ochiladigan baynalmilal konferensiya shu tashabbusni kengroq, ya'niki regionlarning birlashishga, iqtisodiy, ijtimoiy va xavfsizlik birlashishiga katta xizmat qilishini kutamiz biz. Я думаю, что это очень своевременная инициатива, вызванная президентом Республики Узбекистан, уважаемым Шавкатом Мирзиёевым. O'zbekiston prezidenti hurmatli Shavkat Mirziyoyev tomonidan ilgari surilgan ushbu tashabbus ayni muddao bo'ldi. Chunki bugungi kunda Markaziy Osiyoda ro'y berayotgan ziddiyatli vaziyatlar birdamlikni taqozo qilmoqda. Ushbu tadbir nafaqat bugungi vaziyatning yechimiga, balki qo'shni davlatlar o'rtasida har tomonlama aloqalarning rivojlanishiga, kelajakda amalga oshirilishi rejalashtirilayotgan ulkan ishlarning taraqqiyoti uchun ham xizmat qiladi deb o'ylayman. Shuning uchun ham ushbu konferensiyadan nafaqat O'zbekiston va Tojikiston, balki Markaziy Osiyodagi qo'shni davlatlarning umidi katta. Эта конференция на данном этапе